Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. O'gay ona hikoya. Aziz tinglovchi, hikoya keng tarqalishi uchun iltimos like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Ba'zan xotiralar qalbni tirnaydi. Goho shunday bo'ladiki, topganlaringdan yo'qotganlaring ko'pga o'xshab ketadi. Uksik bir hayajon bilan bosib o'tgan yo'lingga nazar tashlab olasan. Otasining vafotidan keyin poytaxtda o'qishini davom ettirayotgan Husan 3-4 oyda bir qishloqqa kelib, onasidan xabar olar. Har kelganda onasini bir yumush ustida uchratardi. Bu safar borganida onasi eshik supurayotgan ekan. Ishga berilganidan uning qadam sasini ham eshitmadi. Aya, men keldim. Ayasi qaddini ko'tardi. Ko'ksiga tuflagan bo'ldi. Kapalagimni uchirib yubording, bolam, dedi. Keyin bir zum, atiga bir zum u tarafga nazar tashlab turdi-da, qo'lidagi supurgisini uloqtirib, uni bag'riga oldi. Nega hayallab ketding, bolam? Onang emasman-da. Onang bo'lganimda bunchalik yo'qolib ketmasding, deya gina qildi. Onasi uni quchgancha turar, yelkalari silkinayotganidan unsiz yig'layotgani sezilardi. Husan onasining oqarib, ko'kimtir tus olgan sochlarini siladi. Yuziga sidirilib tushgan ro'molini peshonasiga tortdi. Nega unday deysiz? Men sizni onamdan yaxshi ko'raman. Ish, o'qish bilan vaqtim bo'lmadi. Otang o'lmaganida kunduzi o'qirding. Onasi undan avvalroq borib, yog'och kravatga yozug'lik ko'rpacha ustiga yangisini soldi. Nima qilyapsiz, aya? Mehmonday kelib, mehmonday ketasan. Ko'rpacha solyapman. Dasturxonni yangilagani onasi ichkariga kirib ketdi. O'tirsangiz-chi, aya? Sog'indim deysiz-u, kelsam oldimda tinch o'tirmaysiz. Onasi qand qursga qo'shib, toza oq nafis tokaga o'ralgan go'sht to'g'ramlarini olib chiqdi. Sensiz tomog'imdan o'tarmidi, bolam? Go'sht pishirganimga nasibangni olib qo'yganman. Husan bo'g'ziga nimadir tiqilib yutindi. U harbiyda yurgan kezlari onasi har osh damlaganda nasiba deb bir kaft gurunchni xaltaga solib qo'ygan. Kelgan kuni o'shani o'ziga osh qilib yedirgan edi. Olaqol bolam, qistadi onasi. Oftobda qotirib, keyin muzdek joyda asraganman. Onasi go'sht bo'laklarini taqsimchaga maydaladi. Endi ikkimiz baham ko'ramiz. Husan taqsimchani o'rtaga qo'ydi. Hali ham achiq choy ichasanmi? Sen ichadigan qilib damladim. Ona bola choyxo'rlikka o'tirishdi. Charchab qolyapsiz, aya. Sizga qiyin bo'ldi. Meni qiynalmasin desang, uylangim, bolam. Kelin oldimda bo'ladi. Husan pishitib kelgan fikrini o'rtaga tashladi. Avval ukamni uylantiramiz. Nimaga? Ayasining tusi o'zgardi. Xalq kuladi. O'gayligiga bordi. O'zinikini avval uylantirdi, deydi. Xalq bizni boshimizni silab katta qilganingizni biladi. Ukamni qarz havolasiz uylantirsak bas. Er xotin ishlasa, men uylanguncha o'zlarini tiklab oladi. Og'an kelsinchi. Ayasi bo'shashganday bo'ldi. Tamadidan so'ng dasturxon yig'ishtirildi. 3-4 kun turarsan. 3 kunga ruxsat olib keldim. Agar charchamagan bo'lsang, shaharga tushib, xolangni ko'rib kelsang bo'lardi. Qaytishimda kirib o'taman. Xola ham onaday gapda, bolam. Yo'l-yo'lakay kirsang xafa bo'ladi. Erinma, bolam.
Onasi Husanni ko'chaga qadar kuzatib qo'ydi. Xolangni so'rab qo'y. Keyin boyaga gap. Uchini chiqarchi nima derkin? Sukut ingan ko'chalar Husanga bolalik chog'larini eslatdi. U bolalikdan odamovi o'sgan. Ko'pchilikka qo'shilmas. O'yin qaroqlik ham qilmas. Onasidan ajramasdi. Katta qishloqda uni tanimagan odam yo'q edi. Toy to'ychiq, biror ma'rakadan kelayotgan ayollar hamisha uni o'rab olishar. Norbining o'g'li deb suyushar. Cho'ntaklaridagi bor narsalarni qo'liga tutqazib ketishardi. Husan Norbining emas, onasining o'g'li bo'lishni istar, yig'lamsirab uyiga qaytardi. Aya, xotinlar meni Norbining o'g'li deyishyapti. Xotinlar bekor aytibdi. Sen mening o'g'limsan. Seni daladan, yantoqning tagidan, quyonlarning yonidan topib olganman. Uyga kirib ketgan onasi kaftini qand qurs bilan to'ldirib chiqib, do'ppisiga solardi. Men senga ularnikidan yaxshirog'ini beraman. Kun issiq edi. Ko'cha oxiriga borgan Husan bir top ayolga duch keldi. Salom berdi. Ayollarning ulug'i oldinga chiqdi. Norbining o'g'limisan? Obdagulni. Obdagulniki hali yosh. Norbinikiga o'xshayapsan. Qosh ko'zlaring aytib turibdi. Ayol yonidagilariga o'girildi. Buni onasi Pinski domda tuqqan. Norbi rahmatli ikki beshikni ikki yoniga qo'yib olib, o'rikni soyasida allaytardi. Biz Qo'shtepaning yonida chopib qolamiz. Uning allasini eshitib yig'lamagan odam ham yig'lardi. Umri qisqa ekanda. Mana bolasi bo'y yetib uylanadigan bo'lib qolibdi. Soch deganini ayting. Qo'shildi ikkinchi ayol. Obdagul ham tuzuk. O'gayligini ham bildirmadi. Yetimlarning boshini silaganini Xudoyim ham bildi. Bitta bo'lsa ham o'g'il berdi. Davom etdi gap boshlagan ayol. Uyga kirib o'tiringlar. Taklif qildi Husan ular bilan xayrlasharkan. Xudo xohlasa, to'yingda savat qilib beramiz. Chuvillashdi ayollar. Husan ayni tush chog'ida xolasinikiga kirib bordi. Ayvonda do'ppi tikib o'tirgan xolasi darvozadagi sharpani sezdi. Tanidi. Tikayotgan do'ppisini otqilab yalangoyoq chopdi. Hoy hoy onasi, o'pkangni bos. Jiyaning ketib qolmaydi. Yon boshlab yotgan pochcha xotinining ortidan yo'rg'aladi. Kel bolam. Xolasi uni quchog'iga oldi va tiksiz ko'z yoshlari bilan uning yuzlarini ivitdi. Pochcha ham uni xuddi otalarday bag'riga oldi. Hammalari qo'ltiqlashib, shiyponga odimlashdi. Toshkentdan qachon keldingiz? Savolga tutdi pochcha. Ertalab poyezddan tushdim. Uyda bir piyola choy ichdim, keyin ayam bu yoqqa jo'natdi. Umridan baraka topsin. Dasturxon solishga tutingan xolasi ayasi haqqiga duo qildi. U dunyoyu bu dunyo kam bo'lmaydi. O'tgan hafta bozorda uchratdim. Sizni so'rasam, anchadan beri kelmaydi deb ko'ziga yosh oldi. Zinhor va zinhor dilini og'ritmanglar. Nasihatdan boshlangan suhbat olis xotiralarga ko'chdi. Norbu o'tganda 9 oylik chaqaloq eding. Marakasini o'tkazib, otam rahmatli Obdagulni pochchamga o'zi bosh bo'lib olib bergan. Xolasining ko'ziga yosh qalqidi. Kel xolasi, endi bu kishining ham yuragini siqma. Ko'nglimni oyda, yilda bir shularga bo'shatmasam kimga bo'shataman?
Karkidondan ancha narida. Vazrikning yoqasida finlar uslubida qurilgan yog'och uy bo'lardi. Izoh berdi pochcha. Odamlar Pinski dom deb atashardi. Bir tarafi uzumzor, bir tarafi o'rikzor bo'lgan uyni men ham eslayman. Suhbatga qo'shildi Husan. Barakalla. Sizlar o'sha yerda tug'ilgansizlar. Qahraton qish chillasida Pinski domda yashagan onasi mollarni sug'organi qishloqqa haydab tushgani, ortidan turgan shamol avval uy derazalarini, so'ng eshikni ochib yuborgani, qishloq chillasida yelvizakda qolgan qizaloq uning opasi kechga borib istimalab o'lib qolganini ham u birinchi marta shu kuni xolasidan eshitdi. Choy ustidagi suhbatga ora-sira pochcha ham qo'shildi. U vaqtlar avtobus yo'q. Taksida varzikka odam tashiyman. Onangiz ajoyib edi. Mashinamni ovozdan tanirdi. Varzikdan qaytishimda choy damlab tuxum pishirib berardi. Varzikning yarim odami onangizni choyini ichgan. Ta'ziyasiga ham ko'pchiligi keldi. Pochcha Husanga choy quyib uzatar ekan hikoyasini davom ettirdi. O'sha kezlari ruslar shakaftordagi oltin konlariga angrengdan temir simyog'och tortgan. Asosan nemis asirlarini ishlatishgan. Ozg'in, oyoqda bazur turgan tutqunlardan biri non so'rab kelsa, onangiz bir chelak tuxum bilan ikki tandir nonni ulashib yuboribdi. Urush ko'rgan ulkan boy akam bir g'ijinadi. Nor bir rahmatli qishda uzilganda chillaydi. Esladi xolasi. Nusratjon maktabga chiqqan kel. Kechga qolgan bola tumanda adashib havasoy yoqalab yorqishloq tarafga o'tib ketibdi. Yo'liga ko'z tutib turgan Norbi shamolda bolasi ovozini eshitib, yupun kiyimi bilan bitta kalishda bolamlab chopavergan. U vaqtlar bo'rilar ko'p bo'lardi. O'shandan keyin hafta o'tib yotib qoldi deb eshitgandik. Unda shahar kasalxonasi yonimizda edi. Bir oqshom pochcham shoshib kirib keldi. Singlingizni oldiga chiqib turing. Men qishloqqa borib kelaman dedi. Piyoda qachon borib kelasiz deb pochchangizni qo'shib berdim. Bu kishi mashinani minib keldilar. Men kasalxonaga chopdim. Nor bir rahmatli bir burda bo'lib yotibdi. Olov bo'lib yonyapti. Olib borgan ovqatimga qaramadi. Suv so'radi. Dokani qorda ivitib kelib peshonasiga bossam, yarq etib ko'zi ochildi. "Opa," dedi. "Agar o'lguday bo'lsam, birdan meni yuz tuban yotqizib qo'ying. Ichim zahar bilan to'lib ketgan. U yoqqa sal poklanib ketay." Husan sovigan choyini oxiriga qadar xo'pladi. Bo'shagan piyolani kaftida aylantirib o'ylandi. "Nega unday deb aytgan?" deb so'radi. "Pochcham ko'cha odami. Ertalab ishga ketib, kechga qaytadi. Dalada yoz o'qish bir o'zi siqilib qolganda." "Bolam," tushuntirdi xolasi. "Sizlar yosh. O'sha kuni pochcham qishloqqa bu kishi bilan borib qaytganda norbo holdan toyib bo'lgandi. Pochchamni ko'rib rozilik so'radi. Kunim bitgan ko'rinadi dadasi. Menga bir narsa bo'lsa, Husanboy nimjon, o'zingiz olib qoling. Fotimani Ulkarbo opamga bering. U eplab oladi," dedi-yu shilq etib boshi qo'limga tushdi. Aytganday qilib yuz tuban yotqizib qo'ydim. Ichidan rosa bir kosa ayron zardobiday ko'kimtir suv tushdi. Oraga og'ir jimlik cho'kdi. Husan ortiq toqat qilolmadi.
gapni boshqa mavzuga burdi. Bir qishloqqa borsangiz bo'lardi. Tinchlikmi? Ukamni uylantirmoqchi edik. Sizday akasi turib-a? Shunga ayamni ko'ndiring deyman. Abdugul nima deyapti? El kuladi deb unamayapti. Sizchi? Men uylansam, o'qishim qolib ketadi. Ketguningizcha boraman. Er-u xotin Husanni kuzatib, ko'cha boshiga qadar kuzatishdi. Husan uylandi. 3 yil o'tsa ham farzand ko'rishmadi. Xotiningni doktorlarga ko'rsatgan. Maslahat berdi onasi. Ko'rsatdi maya. Yo bola asrab olinglar, yo ajrashinglar deyishyapti. Xotining biladimi? Yo'q. Bildirmay yaxshi qipsan. O'sha doktorlaring bekorlarni aytibdi. Xotining bolali bo'ladi. Tushimda Xo'jayidot bobo mozorini supurib yuribdi. Sen tilaklik bo'lmasang ham tilaklidan yaxshiroqsan. Bolaligingda seni u yerga olib borib, qozon qaynatib kelardik. Endi yana boramiz. Juma kuni sahar yo'lga tushdilar. Bir tarafi quyuq daraxtzor, bir tarafi ulkan tepalik bo'lgan mozordagi ko'hna imorat ayvonida o'tirgan qariya ularni olisdan tanidi. Obda gulmisan deb so'radi. Bolalari katta bo'lib, oyog'ini tiyib oldi deb kecha dilimdan o'tkazgandim. Qizingmi, keliningmi? Shayxning mozorini tozalab yuribdi. Birga borib, shayx mozori tepasiga tizilishdi. Bobo duoga qo'l ochdi. Boshqalar qo'shilishdi. Buni oldingizga ko'p olib kelganman, buvasi. Gap boshladi ona. Duo qiling, ota. Shunga Xudoyim qizmi, o'g'ilmi, bir farzand bersin. O'ynoqlatib oldingizga olib kelaylik. Bobo tilovat boshladi. Ovozi mayin, yoqimli edi. Husanning vujudi jimirlab ketdi. Duodan so'ng bobo kampirini yoniga chaqirdi. Bor, bisotingni ko'r. Bu qizinga atagan narsa chiqib qolar. Ichkariga kirib ketgan kampir qo'lida ro'mol va qiz bolaning ko'ylakchasi bilan chiqdi. Ro'molni Saodatning boshiga soldi. Ko'ylakchani qo'liga tutqazdi. Qizim, boboyning tilaklari bejiz ketmaydi. Sandiqqa qo'limni tiqsam, ilingani shu bo'ldi. Xudo xohlasa farzandli bo'lasan. Boshi qiz bo'ladi-yu. Qo'limga ilinganidan bildim. Bir yil o'tib, xotini qiz ko'rdi. Onasi umri bino bo'lib kasalxona yuzini ko'rmagan. Dori hidiga toqat qila olmasdi. Yuring, nabirangizni ko'rsatib kelaman, dedi Husan. Ovsillari yummatalar. Sezdirmaymiz, sekin taksida olib borib kelaman. Shunday qilishdi. Onasi kelinni ko'tarib chiqqan qizaloqni qo'liga oldi. Suydi, so'ng chaqaloqni Husanning qo'liga tutqazdi. Ol. Qiz bola otasini bir ko'rishda taniydi. Kipriklari uzun, qoshlari qop-qora qizaloqning nafas olgani sezilmasdi. Husan entikish bilan qizini qo'liga oldi. Qarang, kuldi Saodat. Qosh ko'zlari xuddi sizniki. Qizaloq sergak tortdi. Sizni mening otam deganday unga termuldi. So'ng ohista ko'zlarini yumdi. Saodat mehr bilan eriga qaradi-yu, shivirlagudek qaynonasidan so'radi. Ismini nima qo'yamiz, oyi? O'zingiz tanlab bering. Onasi duoga qo'l ochdi. Qiz bergan Xudo o'g'ilni ham beradi. Farzandning boshi qiz bo'lsa, davlat bo'ladi. Ilohim umri bilan bergan bo'lsin. Keyingisi o'g'il bo'lsin. Yo'q demasanglar, o'g'loy bo'lsin. Ayasini uyga kuzatgan Husan ishxonasida qoldi. Oqshom uyga sarxush qaytdi. Ayasi o'choq boshida quymalanar, negadir Husanga ro'paro kelishdan qochardi. O'choq tomon borgan Husan ajabtovur holning ustidan chiqdi.
Ayasının yüzü tımtelengen, çukur botgan tırnoq o'rnida qon qotib qolgandi. Qaysi biri? Qahr bilan so'radi u. O'tir o'g'lim. Mening o'g'lim bo'lsang, jim o'tir. Yig'lamsiradi ayasi. Ayasining gapi tugamasdan ostonada ukasining qorasi ko'rindi. Daladan endi qaytgan. Hali etigini yechmagan ukasining fe'li aynigani yuzidan bilinib turardi. Akamni xotinini ko'rgani boribsiz-ku ona. O'lib bo'lib qolmadingizmi? Dedi u olayib. Nima qilardingiz borib? Xotinga meni tilimni qisib. Tilingni tiysang bo'lardi. Husan uni murosaga boshladi. Siz aralashmang. Men o'zimni tuqqan onam bilan gaplashyapman. Qizing eshigimda tug'ilganida ola-ola borardim. Tug'ilganini bilmasam, daragini eshitmasam, nima deb boraman? Ayasi o'zini oqlashga tushdi. Ko'r, karmadingiz. Yo'qol bu yerdan. Qorangni o'chir. Husan g'azab bilan o'rnidan turdi-yu, ukasiga qaramay ko'ksini ushlagancha kesilgan daraxtday yiqilayotgan ayasi tomon chopdi. Ayasining gap so'zlarini yaxshi anglab bo'lmas. Oyoq qo'li izmiga bo'ysunmas edi. Qimirlatmanglar. Maslahat berdi Husan olib kelgan doktorga. Bu yog'i endi xudodan. Hafta o'tmay ayasi og'irlashdi. Ukangni chaqir. Buyurdi ayasi Husanga. U o'rnidan turgan edi, ayasi etagidan tutib yoniga o'tkizdi. O'g'il va kelinlar ko'z urishtirib oldilar. Tuzalib olay. O'zim bilaman dedi bazur ayasi. Tuzalmasam rozi bo'linglar. U yana nimadir demoqchi edi. Ulgurmadi. So'nggi so'zi bo'g'zida qoldi. Tamam. E'tiboringiz uchun rahmat. Ibratli hikoyalar, hayotiy voqealar va kundalik hayotimizda uchraydigan voqealar to'plami faqat bizning kanalda. Ibratli hikoya kanali. Ibratli hikoya kanali. Tashrif buyuring va kanalimizga obuna bo'ling.